Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Qo'shma Shtatlardan mobil salom. Bugun qayerda bo'lmaylik, o'zini o'zbekistonlik, o'zbek deb bilgan, O'zbekistonni vatan deb bilgan insonlarning ko'zi ona yurtda. Ko'pchilik qay mamlakatda yashayotgan bo'lmasin, kecha ko'zi internetda edi. Samarqanddagi dafn marosimini prezident Islom Karimov oxiratga qanday kuzatilganini hamma o'ziga xos g'amginlik bilan kuzatdi desak xato bo'lmaydi. Dunyoning turli chekkalarida yashayotgan vatandoshlar bilan doimiy muloqotda muntazam gaplashib turadigan bir jurnalist sifatida aytishim mumkinki, hammaning xayolida hozir vatan. Afsuski, ijtimoiy tarmoqlarda yoshlar ayniqsa bir-biri bilan xunuk so'zlar almashayotgani, nafratomuz va tana toshlarga to'la gaplar aytayotgani bugun ayniqsa juda ham xunuk ko'rinadi. Biz albatta jurnalist sifatida ijtimoiy tarmoqlar erkin platforma deb hisoblaymiz, lekin butun yurt motamda yurgan bu paytlarda bir-birimizga nisbatan mana shunday asossiz gaplar ishlatish, bir-birimizni qattiq xafa qilishga harakat qilish o'rinsiz tuyuladi. Kim bilan gaplashmay, mana bugun Malayziyadagi o'zbekistonliklar bilan gaplashdim, Rossiyadagi, Shvetsiyadagi, Amerikaning bir necha shtatlarida yashaydigan, hatto Argentinada yashayotgan o'zbekistonlik bilan gaplashdim. Hamma Islom Karimov deganda O'zbekistonni, O'zbekiston deganda Islom Karimovni tasavvur qiladi va hammaning hikoyasi men Islom Karimov rahbar bo'lganida mana bunday yoshda edim, mana bu yerda ishlardim, undan keyin hayotim mana bu tomonga o'zgargan, menga Islom Karimov Karimovning siyosati mana bunday ravishda ta'sir qilgan deb hikoya qiladi. Men Islom Karimov hokimiyatga kelganda o'zim 11 yoshda edim. O'zbekiston mustaqil davlatga aylanganda 13 yoshda edim. Men ham siz kabi o'z hayotimni, bolaligimni, o'smirlik davrimni, talabalik yillarimni, kasbiy faoliyatimni, umuman umrimni mana bugun 38 yoshga kirgan bo'lsam, Islom Karimovsiz tasavvur qila olmayman. Shu jihatdan Islom Karimovsiz hayot, Islom Karimovsiz O'zbekiston, Islom Karimovsiz Markaziy Osiyo, Islom Karimovsiz dunyo, Islom Karimovsiz hayot siz singari men uchun ham mana bugundan kechadan binoan boshlandi. Biz albatta saytimizda va ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizda sizdan ham o'ziga xos hikoyalar kutib qolamiz. Shubhasiz Islom Karimov siyosati haqida qanday fikrda bo'lishimizdan qat'iy nazar vatan uchun, O'zbekiston uchun bugun sinov davri. Bu davr qanday kechishini baholashga shoshmaymiz, chunki buni faqatgina vaqt ko'rsatadi. Lekin bir-birimiz bilan bugun mehr-muhabbatli, odob-axloqli va o'ziga xos bir sabr-toqat bilan gaplashish uchun imkoniyat bor va sizdan ham mana shunday bir yondashuvni kutib qolamiz. Siz bilan aloqadamiz. Hozircha shu, omon bo'ling.